Assalomu alaykum. Hurmatli aziz otalar choyxonasi ko'rsatuvining muxlislari, biz Tojikistondamiz. Kimroz, mehmononi oliy qadr, aziz jumhuriy O'zbekiston nomidan. Baxtga yor doim Navoiy, to jomi bor ekan, biz ular qo'ygan tamaldan o'zbegim tojik bilan. Mana ikimiz iki tilda gaplashyapmiz. Sarı para olmuşsun. Yine geliyorsun bana şunca yığılışlarda. Kadımdan Markazi Osiyo halkı. Mening ona şehrimge. Şu Uzbekistan'ın rivojlanishiga bizning ham qishloqlar. Toshkent yo'llar 60 yıl fakat bitti şu kampir bilan yaşadı. En gariblarga kolları. İkide koşunu respublikada. Özlik doğrusu da gapirilganda hamma insonlarning bir marta butun vujudi. Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz otalar choyxonasi ko'rsatuvining muxlislari, biz Tojikistondamiz. Assalomu alaykum. Pironi xirat, padaroni buzurgvor. Xeli mamnun hastam ki imroz mehmononi oliy qadr az jumhuriy O'zbekiston nomidan va barnomai choyxonai padaronro saft mekunan. Har ikki onha ro va istaravshani boston va Tojikistoni aziz xayra maqtam meguyim, xush omadid. Dostu qardoshdir azaldan o'zbegim tojik bilan. Ikkisi bir bayt g'azaldan o'zbegim tojik bilan. Qayyusin aylay qiyos men bul shirin do'stlik so'zin totlidir boldan asaldan o'zbegim tojik bilan. Baxtga yor doim Navoiy, to jomi bor ekan, biz ular qo'ygan tamaldan o'zbegim tojik bilan. Abdusamadjon. Labay. Mana ikimiz ikki tilda gaplashyapmiz. Lekin tarixni o'ylab qarasangiz, qadrdonlarimiz, qarindoshlarimiz, do'stlarimiz, birodarlarimiz, quda andalarimiz hozir mana butun dunyo yaxshi biladiki, o'zbek tojik aloqalari yana o'zgacha tus olib, yana barq urib yashnab borayapti. O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi mahalla telekanali ijodkorlari tojikistonlik birodarlarni takliflariga binoan tashrif buyurganmiz. Ve mana şu nuroniylarni suhbatlardan bahramand bo'lmoqligi uchun o'sha qadim an'analarimiz, urf-odatlarimiz haqida suhbatlashmoq uchun qolaversa yanada do'stlik rishtalarini bog'lamoqlik uchun mana shu ko'rsatuv Tojikistonda tashkil etildi. Hech shodini sandar in jahon bartar az didori ro'yi do'ston. Hech talxi nis bar dil talxtar as firoqi do'stoni. پون هنر. ما ممنون هستیم از تشریف شما. بار دیگر خوش آمدید به ایست روشن باستانی از دیدن چهره های گرم موی سفیدان کسی الهام می گیرد. البته آن صحبتی که ما امروز دایر می کنیم نسبت آن است که از روزگار از حیات پیرانی خود آنها نقل خواهند کرد. اینجا بیتی هست می گویند که عمر هر دم می رود با نور ایمان زنده ایم. در پناه جمله ارواح بزرگان زنده ایم. کاش گردد هر دعای موی سفیدان مستجاب با دعای موی مستجاب موی سفیدان زنده ایم. عزیز محترم تلتماشابینلر همیشه همیشه تاجیکستان آسمان مصفا بوسن خاندانلرینگیزدن فیض و برکات ارمسن tinchlik hamisha g'olib bo'lsin. O'sha quda andachiligimiz, mehr oqibatimiz abadiy bo'lsin. Xushvaqt u, sarbaland u, saodatmand u,
piruz boşet. Rahmat. Mana endi bir dilrabo qo'shiqqa navbat bersak, bir kayfiyatni ko'tarib olsak, ana undan keyin suhbatlarga quloq tutamiz. Xo'p, baroy shumo yak musiqiy zebo sado mediyat, baroy har ik shumo istiroati xubro tamanno mekuning va megoyim ki, mug'anni navoyi ba gulbon gerud, bigu va bizan xusravoni surud. Ravoni buzurgon zi xud shod kun, zi parvizu az borbat yod kun. Marhabo. Baya karashma Zulayho, baya karashma Zulayho, va she dili moro, chunom rabut ki Yusuf dili Zulayho ora oye a. Figan timur fidilam saydi tiflina odanas ki balut tercikat mur bir işte barpa oro sucudi halki dere burdan tamanna ut bahak mi baram imruz in Taman oraya adam. Bağım tekelmi şiiri ledeki جان بخشم بدم زدن تمام کسی مسیحا را شراری سینهی مجنون زی آتشی لیلی کباب ساخم آهوانی سهرارای ادام Karashma hayi gizalon imaz mi bakhshad Faraghat az du jahan ashqani shayda rayda be kasam kim nemi barat dilam
havoy qadi dilara vuruy zebara ye a ada الاو کی جامی دل خسته خواست آم کاراست آم به شکل شیوا سوارانی سر Gerçekten Uzbek, Tocuk bir ota bir yenenin balası bir. Yine Uzbekistan bana yıllarda oşup bizlerce kanki yengeliğilerde kıldı. Balı şakalarımız, ünlü okalarımızı bulup kurtkın yaptı. Dünyada balıkını silikirliği soğumunan, poşonu silikirliği halksız bilen bizler bilen. Kulağı kulağında içelerinin ömrü uzun bulsun, rızları para bulsun. Yine gelecekte bana şunca yığılışlarda, bana şunca götürüşlerde Kum basa sopala kılaylık. Yine bir ibare açamam. Manga uçkan bir dikon, dalga çıkıp yıkırma, bir çözü anor içken eken. Poşomla vazir borsa, bir tane anordan bir çürük oza sop yırttı. Vazir açıp da, ey poşom oğlam, açanı bir devletini kadar, bir tane dikondu, bir tane anordan bir oza sop yırttı. Bunu poşomlaki uçacağımı zıptı. Yine kaçıp borup, ey dikon, bir tane anordu suğunu okku. 100 tane ordu suğunu çıktayım, bir kundum su vermedi. Bakın dekon gülünüm adıptı. Poşoluğunu tanımaydı. Halk, bana şu bugün poşomuzdan pili koyu gitti. Bana kadar bana bir tane ordum, bir koza su verirdi. 100 tane ordudan bir çoğu olmadım. Şundan çakıştık. Yine tam yurtumuz için olsun. Rahmat sılardım bana şu çorganları, o şu külardı, uyuşturganlarla uzak umur, sağ salamat. Kubala şakalarını orada bozunu kursun. Baroy onki solhoyi duru daroz bayni Özbeko, Tojiko. Ko'p yillar davomida tojik va o'zbek xalqlari orasidagi munosabatlarda biroz tushunmovchiliklar bor edi. Mana bu muammolar o'z yechimini topdi. Qadimdan o'zbek va tojik xalqi bir-birlari bilan o'zaro do'stlik, hamjihatlikda bir-birlarini tushungan holda yashashgan. Bizda chegara yo'q edi. Hamma erkin emin bordi keldi qilardi. To'y marakalarimizga O'zbekistondan bemalol kelib ketishardi. Biz ham qardosh o'zbek xalqi bilan bemalol bordi keldi qilar edik. Mana yana do'stligimiz qaror topdi. Tojik va o'zbek xalqlari do'stligi abadiy bo'lsin. Dunyo tinch bo'lsin. Yana aytish joizki, qadimdan Markaziy Osiyo xalqlari tojik, o'zbek, turkman, qirg'iz va qozoqlar o'zaro do'stlik va tinchlikda umrguzaronlik qilishgan. Mana shu do'stligimiz hamisha bardavom bo'lsin. Chexeliki ko'hna bud, hamixil baznav barqaror shuda davom etar. Kerma manmanlik bilan o'rnida turgan qoshni, el sevar odamda bo'lgan sabr ila bardoshni, yo'lda joningdan aziz tut senga chin yo'ldoshni, yo'lga sol kelsa qo'lingdan aqli past beboshni, el uchun qilsang ziyon toshlarga urgin boshni. Dar haqiqat azizlar, elni koriga, elni yaxshi kuniga yaragan inson o'tib ketsa ham unutilmaydi, shunday emasmi? Lekin el uchun zarar qilgan,
zarari yetgan, foydasi tegmagan insonlarni tirikligida ham birov yo'qlamasligi mumkin. Men bekorga elni yaxshi kuniga yaragan insonlar to'g'risida gapirmadim. Menga bu Istarafshon shahri begona emas. Sizlarni do'stlaringiz, kimlarindir farzandi, ukasi Kenja Navro'zov. Azizim ko'rmoqqa bir safar qil Shahrimni ey azizim ko'rmoqqa bir safar qil Mening ona shahrimga do'stlarini ham xabar qil Mening ona shahrimga do'stlarini ham xabar qil Istarafshon deydilar shuhrati olamda bor Istarafshon deydilar shuhrati olamda bor Güzelliğin tamaşa etmoqqa bir safar qil Güzelliğin tamaşa etmoqqa bir safar qil Tojikiston mulkining javohiridir dur chashmalari suvda quyosh aksi nurdir oh bog'lari bog'lari jonidir huzurdir go'zalliging tomosha Etmoqqa bir safar qil Güzelliğin tamaşa Etmoqqa bir safar qil Açıqligin aytaymı İnsanların doğrusuz Xushbaxtligin aytaymı Jonga ruhdan ga aram Şabadasın aytaymı Şair indi tarifin Yüz emas ming bar qil Rahim endi tarifin Yüz emas ming bar qil Rahim endi tarifin Yüz emas ming bar qil Nijoni qishlog'i bilasizlar, Istarafshon shahrida katta qishloqlardan biri. 12 mingga yaqin aholi bor. Bu qishloqdan juda ko'p olimlar, juda ko'p sarkardalar,
juda ko'p ustozlar chiqqanlar. Men shundan minnatdormanki, bugun ana shu O'zbekistonning rivojlanishiga bizning ham qishloqlarimiz ham hissa qo'shib, o'sha yerda uy joy qilib, bunyod qilib O'zbekiston fuqarosiga aylanib, O'zbekistonning rivojlanishiga hissa qo'shganlar. Bizda asosiy vazifamiz ota-bobolardan obod qishloqni, obod shaharni qabul qilib olgandik. Mana vaqti kelib o'zimiz ham yoshimiz ulg'ayib musafidga aylanib boryapmiz. Yoshimiz ulg'ayib boryapti. Biz mana shunday obod qishloqni farzandlarimizga berishimiz kerak. Farzandlarni tarbiyalashimiz kerak. Ularni har xil nojo'ya xatti-harakatlardan saqlashimiz kerak. Xalqimizda gap borki, millatlar bir-biriga qo'shilsa gullab yashnaydi deydi. O'ylaymanki, bizni bordi keldimiz, bundan keyin O'zbekiston bilan Tojikistonning gullab yashnashiga va o'zbek va tojik xalqining bundan ham do'stligi mustahkam bo'lishiga ishonchim komil. Ikki xalq, o'zbek va tojik xalqlari juda qadimdan bir-birlari bilan inoq bo'lib kelganlar, hatto forsiy va turkiy tillarda gaplashgan paytlarda ham mana Buyuk Navoiyning so'zlarini qarang. Va forsiz guftam ar sapedor. Va turkiy so'zlasam qadding. Mana shu misralarning o'zi ikki xalqning bir-birlariga inoqligini ko'rsatib turibdi. Sizlar yaxshi bilasizlarki, mana shu oldingi paytlarda san'at, adabiyot vakillari Tojikistonga, Tojikistondan O'zbekistonga, Moskvaga, boshqa respublikalarga 10 kunlik dekada bo'lardi. Shu dekadalarda O'zbekiston yozuvchilari Tojikistonga borgan paytlarida shu buyuk zabarchar shoir G'afur G'ulomning bir og'iz so'zini eshitdinglar. Otasi andijonlik, modarash az Badaxshon. Mana shu ikki xalqning do'stligi juda qadim zamonlardan. Shaxsan meni hozir ikkita qizim O'zbekistonda yashaydi. O'g'illari Toshkentda zabardast zo'r joylarda o'qib, mana bittasi Toshkent yurlar universitetida dars beryapti. Men nevaramdan juda minnatdorman. Mana shu davrada bir aktyorimiz ishtirok etyaptilar. Karimjon G'ofurov, marhamat. Bitta chol bilan kampir 60 yil yaxshi yashabdi. Uyida faqat xanda kulgi bor ekan. Hammalari kulib yurar ekan. Navaralari, kelinlar, kuyovlar hammasi faqat kulib yurar ekan. Keyin muxbirlar kelibdi gazetadan so'rabdi. Choldanki bu 60 yil faqat bitta shu kampir bilan yashabsi. Faqat kulgi ekan. Bu nima sir? Qanaqa sababi nima qayerdan bu faqat hammasi kulib yurar ekan desa so'rasa chol aytibdiki 60 yil oldin shu to'y payti. Men shu kampirni olayotgan paytim. O'sha vaqt kelinchak edi. Biz shartnoma dogovor qildik. Agar shu hayotimizni davrisi agar mana jahlim chiqib qolsa, sen yugurib qo'shnigiga borasan. Agar seni jahlin chiqib qolsa, men cherdagga bora chiqaman. Keyin so'rashibdiki shu 60 yildan beri bironta siznimi, kampiringizdimi, jahli kelmadimi desa, o qayerdan jahlim kelsa ki men 60 yildan beri cherdagga yashayapman deb. Bir erkak kechqurun ishdan uyga kelsa, xotini shu ovqat tayyorlayotgan ekan, aytibdiki qo'lida gazetasi bor ekan, xotin bu gazetani qara. Yo'q, yozishibdiki, Afrikada bir qabila odamlar bor ekan, erkaklar huquqi bor ekan ki xotinini sotsa. Keyin ana bu xotinni jahli kelib, dadajonisi bu nima ish? Agar men bilan siz o'sha yerda yashasak, siz meni sotmasdingiz-a desa, yo'q yo'q azizim, men seni sotmasdim. Men seni prosa tak podarka qilardim desa. Do'stlar aziz, bu yak du latifi digar ba zaboni tojiki megoyim. Yak pisarchi mayd yak peshi dadash ba omu da kutas ki dada,
من دینه شموی بازار با قطعی یک زنگ دیدم داداش فیل شام دستو پس کن بوات همیجه به حاضی فهمه دگر اخوانه با رومده میرد گفته پنج سامان دستش به داداش دستی بچه چشمه بچهش بینه دگر پنج سامان گفته از ای دادا بوام از شماش دیده چکانتر دینه بازار با قطعی یک مردک دیدم داداد نفهمد فته بیس سامان داد دستانی عزیز عزیز ارتاقلار همه تانا باری دیگر به با همین روزهای ایدی که نزدیک شده ایستاده است تبریک میکنم به همه تان سلامتی عمری دراز آرزو میکنم همیشه خندیده گردید تا که زندگیتان تینج باشد Rızkın tilagin Halal mehnat kılgin Kötar bilagin Adamlarga daim Bolsin kiragin Şunda sen ilinni Oğli bolasan Şunda sen atayni Oğli bolasan Toylar kıl topganing Bütün ilge saç Yaman kimselerden Yiraklarga qoch Miskin g'ariblarga Qo'llaringni och Shunda sen elingni O'g'li bo'lasan Shunda sen otangni O'g'li bo'lasan Dostur fauninni Ulardan kızgınma Burda nauninni Hiç kaçan satmagin Saf imauninni Şunda sen ilinni Oğli bulasan Şunda sen otayni Oğli bulasan Brader Kudaudan Rızkın Tilagin Halal mehnat Kılgin Kötar Bilagin Adamlarga Daim Bulsin Kiragin Şunda sen ilingni Oğli bulasan Şunda sen otayni Oğli bulasan Şunda sen otayni Oğli bulasan Şunda sen otayni Oğli bulasan ما طرفدار دوستی و برادری و رفاقت بین ملت ها بس همیشه دوستیک، تینچلیک و برادرلیک طرفدار ایدیک و بولمز هم آتالر چایخانسته اترب آتامنین بر سوزلرنی ایسلدم آتام اوزبیک و تاجیک حلقلار ارتستگی
Do'stona munosabatlarga hech kim rahna sololmaydi, der edilar. Biz ikki tilda so'zlashuvchi bir xalqmiz, derdilar. Shukr qilaman shu kunlarga yetganimizga. Aziz birodarlarimiz sog' salomat bo'lsin. Do'stligimiz abadiy bo'lsin. İki yurtni osmoni ham hamisha musaffo bo'lsin. Xush kelibsizlar. Mardumi O'zbekiston, mardumi Tojikiston boz ham va qullohoy balandi muvaffaqiyatoy ziyod soyib gardan zinda bo'lishdan birodarlar aziz Xushonbayton Nurida Tojisar. Azizlar, mana do'stlik to'g'risida atoqli shoir Erkin Vohidov ko'p g'azallar, baytlar bitgan. Do'st bilan obod o'ying, gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas esa vayronadir koshona ham. Do'st bo'lish oson, lekin uni saqlash qiyin. Uzma do'stlik torini bog'lash qiyin. Azizlar, mana ikkita qo'shni respublikada juda katta imkoniyatlar, texnika, ilmiy progresslar, telekompaniyalar birodarligi, do'stlik ko'priklari quloch yoymoqda. Biz hammamiz mana O'zbekiston teleradio kompaniyasini, Tojikiston teleradio kompaniyasini birgalikda ko'rib boramiz. Xalqlarni yaqinlashuvda men yana ta'kidlaymanki, birinchidan ilmiy sohalar bo'lsa, ikkinchisi san'at sohalari, uchinchisi sport sohalariki xalqlarni albatta bir-biriga yaqinlashtiradi. Muhtaram teletomoshabinlar, Otalar choyxonasi ko'rsatuvi ijodkorlari Tojikistonda, Tojikiston Respublikasida. Do'stlik to'g'risida mana ko'p gapirildi. Do'stlik to'g'risida gapirmagan shoirlar yo'q. Do'stlik to'g'risida gapirmagan otaxonlar yo'q. Do'stlik to'g'risida qadimu azaldan hamma insonlarimiz gapirib o'tgan. Do'stlik to'g'risida gapirilganda hamma insonlarning bir marta butun vujudi, hamma tamirida bo'lgan qonlar bir marta to'xtab qimirlaydi. Do'stlik shunday bir ajoyib narsa, unutib bo'lmaydigan narsa. Hamma narsaga biz do'stlik tufayli erishamiz. Shuning uchun ham do'stlikni qadriga yetishimiz kerak. Mana otaxonlar gapirdilar. Bular o'sha ulug' vatan urushlarida ham do'stlikni yo'qotmadilar. Yomon kunlarida ham yo'qotmadilar. Yaxshi kunlarida ham yo'qotmadilar. Bilim bilan do'stlik bu eng katta kuch. Azizon, سرود دلهارا آرام میکند. سرود تب انسان را بالیده میگرداند. این لحظه باشد خالبیگ عبد القهار و یک سرود خود را بهر شما عزیزان تقدیم میدارد. مرحبا. Bulmaz.
ge, yüz yıl yaşap sen, acal kolik ge, çapingden kolinge, oktan çabulmaz. Yüz yıl yaşap sen, acal kolik ge. Çapingden on gün gey, baktan çabulmaz. Her niçe aylasen izzete yüzünge karasiyey yuktan çab olmaz. Kumurge her niçe aylasen izzete yüzünge karasiyey yuktan çab olmaz. Çakkan çab olmaz. Yaman tül yanıda zaharlı ilan çaksa da bir çıvın çakkan çab olmaz. Her namertke aitme dert o sırini hasret öti cismi yaptan çab olmaz. Dar hakikat bana şunday kunlarga yetkanımızga şükür kılışımız gerek. Hali koşukta itiladik o bu kunlarga yetkanlar var, yetmeganlar var. Bana şu yol açılışı da yıklaganlarını kördük. Bana şu yol açılganda odamlar shu osh tashkil qilinganida oshga qaramay xovos tomonga qarab xotin qizlar odamlar shu yugurib ketdi de yig'laganicha u yoqdan bek qarab o'tishdi. Shunda meni ko'nglimga shu bir gap keldiki, osh nonga tashnalik unchalik emas ekan, suvga tashnalik unchalik emas ekan, lekin didorga tashnalik juda ham og'ir ekan. O'shanda men shu bir she'rni yozganman. Endi o'tmishni unutmaslik uchun hali Abdulla Qodiriy aytadilarki, o'tmish moziyga qaytmoq xayrlidir. Bu moziy emas, bu kechagi kunlarimiz edi. Shuning uchun bugungi kunni qadriga yetish uchun o'tgan kunlardan saboq olishimiz kerak. Tojigim, o'zbegim, yaqin kiprik ko'zligim so'zlari birga o'xshash shirali mayiz degim. Yassaviy sadiy qalbi hikmat to'la daryoga jomi navoiy do'stlik ramzi bo'lgan dahoga zebo zebuni soga nodiraday zukkoga jahonotun vaysi va dilshod barnoga ayniydek qodiriydek bitigi ser ma'noga bu do'stlik saboq bo'lgay ibrat bo'lgay dunyoga o'zbek va tojik xalqlarining do'stligi abadiy bo'lsin aziz do'stlar
oilalaringizni asrang bu yerda otaxonlar o'tirishibdi. Sizlarga bu yerdagi barcha yigitlarga biz otaxonlarni ham yigitlar deb aytamiz. Shayx Sadiyning 120 yoshini tilaymiz. Juft ahlollaringa Dilshod Barnoni yoshini tilaymiz. Salomat bo'linglar. از دعای مادرم هر سحر میگیرم الهام از دعای مادرم بال و پر بخشد مرا هر یک دعای مادرم پر بخشد مرا هر یک دعای مادرم مهری پاکش را بدیل با صد امید می پرورم مهری پاکش را بدیل با صد امید می پرورم هرچی بودم هرچی هستم از دعای مادرم هرچی بودم هرچی هستم از دعای مادرم وقتی من کودک بودم با جان و دل می پرورید من که امروز در امانم با دعای مادرم در حیات و زندگی با راهی نگشتم روان زندگیم می شکوفد با دعای مادرم زندگیم می شکوفد از دعای مادرم کشیدی بهری ما هم پدر هم مادرم خانم تو را ای بی بها از خدای مهربا تا هم کی باشی در اما من دعا گویی تو هستم ای عزیزی خاندان من دعا گویی تو هستم ای عزیزی خاندان هر سحر میگیرم الهام از دعای مادرم هر سحر میگیرم الهام از دعای مادرم بال و پر بخشد مرا هر یک دعای مادرم بال و پر بخشد مرا هر یک دعای مادرم
هرچی بودم هرچی هستم از دعای مادرم. نازنینلر بینوالرگه ترحم ایلنگیز lütfeger yoktur gazap birle tekellum eyleniz. Biz fena tuprağı bulduk dair ara ey ahl-i zuhd. Haneka sahnidesiz bahsi tekaddum eyleniz. Ey muğanniler navayi mest yedi keç uyganur. Anı uygatmakka bir dilkeş terahum eyleniz. Azizler. Mana ham mana sezib turgan bo'lsangiz muhtaram teletomoshabinlar, mana Tojikiston Respublikasidamiz va mana shu yurtning farzandi nafaqat Tojikiston, nafaqat qo'shni davlatlar, yer yuzining turli burchlarida ham taniydigan inson bizni ko'rsatuvini hurmat qilib otalar choyxonasiga tashrif buyurdilar. Xalq artisti Jo'rabek Murodov. Ana şu Navoiy bobomizning satırları bejiz aytilmagan, mana shunda xudo bergan hofizlarga aytilgan bo'lsa ajab emas. Ustoz, sizni ham bayram tabrigingizni tinglamoqchi edik. Marhamat. Assalomu alaykum binondagoni aziz. Hazrati Rudaki 1100 yil oldin aytgan hech shodiniz andar in jahon bartar az didori ro'yi do'ston. Hech talxi niz dar dil taqtar az firoqi do'stoni purhunar. Umuman tojiki o'zbek mehmon xona mekunadki mehmon bo'yad. Mehmononi aziz avvalashki xush omad etdim. Xush kelibsizlar. Men bu mahalla kanalini juda yaxshi ko'raman. Nimaga deng? Oli janob, barnomalar oli janob. Xalq kerak narsa, kerak vaqtiga sizlar bu barnomani qildingizlar. Bilasizlarmi, juda guzarish juda qiyin bo'ladi-da. Bir nimadan boshqa guzarish, guzarish deymiz biz tojikcha. Chimeshadvay? Ha, o'tish davri juda qiyin bo'ladi. Shu uchun birinchi istiqloliyat mustaqil bo'lgan va paytida O'zbekistonga birinchi borib men tabrik qilib aytganki, men Tojikiston ham shu mustaqil bo'lsin. 9 kundan keyin Tojikiston bo'ldi. Shu bayramlar muborak. Bayramlar muborak. Bilasizmi, birodar jon, bir narsa, shu urush payti 9 may g'alaba kuni. Butun dunyo xursand bo'ldi. Bizni Tojikistonda O'zbekiston 25 yilni oldi ichida 9 mart 18 yil ana shundoqa kun. Tug'ilgan kun bo'ldi, do'stlik kuni bo'ldi. Darvozalar ochilib ketdi, tarixiy kun. Shu uchun 40 million tojik o'zbek bir-birini og'ishga oldi. Tabriklayman. Endi biz birga ishlaymiz, xudo xolasa. Tojikiston o'g'lidir, men o'zbekim guftob pisar. Rost go'yam har qadami sevgilim durjon qadar. Ona deb aytsam birovin bittasi menga padar. Hamchi duy chashmi siyoh ham ikki xalqam mu'tabar. Mehru yog'dashlar vujudam porlagan shamsi qamar. Donye kechis davlat didori yor didan. Dar kuyu gadoi bar xusravi guzidan. از جان تمام بردن آسان بود ولیکین از دوستان جانی مشکل توان بریدن. Azaldan dosti jani budu hast Bir-biriga qon qarindoshlik shiorash budu hast Tojik o'zbek azaldan dosti jani budu hast
bir birigen kankarin dostlik şiaraş budu haz. İptidai dostimiz az cami şirin suhan. İptidai dostimiz az cami şirin suhan. Ham navoiydan bama miros qolgan insuxam. Ham navoiydan bama miros qolgan insuxam. Duhtari uzbek bir khanat ki şirin sözlerim. Duhtari tacik bir güyat ki karadır közlerim. Duhtari uzbek bir khanat ki şirin sözlerim. Sözleringe közleringe canfidaf kılsam kemez. Gerne dari düzmen rak aşk sözed yüzlerin. Sözleringe közleringe canfidaf kılsam kemez. Gerne dari düzmen rak aşk sözed yüzlerin. Recebi caktiler bay iki dil şiir şeker. Recebi caktiler bay iki dil şiir şeker. Cüre bir geçsin kuşuk ki dostlar bizdi zaman. Şer Ali Khan'a sürüdü her şabayam cüre can. Şer Ali Khan'a sürüdü her şabayam cüre can. Uzbekistan kahramanı, hassas şairimiz Erkin Vahidov Tojik dostumga degan şiirida shunday satrlarini bitgan. Biz ikki yondosh elga, qarindosh, qondosh elga, jondosh, imondosh elga farzand bo'lamiz do'stim. Shajarada tomirmiz, tiyonshonmiz, pomirmiz. Nechun o'zdan tanurmiz? Baland bo'lamiz do'stim. Beruniy ibn Sino jomiydek pok simoga, Navoiydek dahoga dilband bo'lamiz do'stim. Shiru shakar azaldan, totli bizga asaldan, bir bayt kabi g'azaldan payvand bo'lamiz do'stim. Bu xush niyat me'morlar, qulab eski devorlar, yayrasa do'sti yorlar, baland bo'lamiz do'stim. Dostlik rishtalari yanada mustahkamlanaversin. Aziz muhtaram teletomoshabinlar, O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi mahalla telekanali ijodkorlari Tojikiston Respublikasining Istarafshon shahrida nuroniylar bilan didorlashdik.
ularni shirin suhbatlardan bahramand bo'ldik. Dilrabo kuy qo'shiqlar tingladik. Darhaqiqat imroz yak barnoma jolibero mehmononi aziz va oliy qadri mo az jumhuri O'zbekiston televizioni mahalla ki imroz sabt kardan xeli mamnun astim. Az suxanhoy musafedon ilhom giriftim. Qissa va rivoyatha ro nisbati khod goftan. Yak chiro megoyam. Xoja Hafiz megoyat ki darakhti dosti binshon ki kam dil babar orat nihali dushmani barkan ki ranji beshumor orat. Arzumand on astam ki dostigiri mo ba yak darakhti buzurg monand boshad, faqat mevahoy shirin samarahoy zebo dada boshad. Bar digar baraye shoma tashakkur megoyim. Khosh omedid ba istaravshani bostoni mo. Istaravshan astoravshan marhabo mehmoni mo. نوری دیده تاجی سر هر یک قدم های شما شمین بلن آتالر چایخانسی کورساتوگه یکین یسیمز ینا دیدار کورشلیک برچمزگه نصیب اتسن یخشکلر انگیزده ینا قول بیرب آمانلاشماق بزن فرزندلرمزگه هم نصیب اتسن دوستی گرشتلر هیچ قچان ازولمسن خب در آخر با همه شما خداحافظی میکنم و میگویم که ای مردم بیدار پناه تان به خدا و مصره های زیبا هست می فرماین که در زیر چرخ گردون ما و شما غنیمت افتاده خیستن ها بی متکا غنیمت گر لقمه حلال پیدا کنیم شادیم امروز بگذرد گر فردا به ما غنیمت گر عمر آدمی زاد کوتاه‌تر زیما هست در محفل شمایان ما دوستان غنیمت